Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Hamrakulov Murolam. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. 2018-yilning bahor oylari biz uchun juda ham omadli va yangilik kunlar oyi deb hisoblasak ham bo'laveradi. Chunki O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tojikiston davlatiga tashrif buyurdi. O'zigina emas, o'zi bilan birgalikda 100 dan oshiq estrada yulduzlarini olib kelgan. Tojikistonda hozirda qo'shaloq bayram bo'lib o'tmoqda. Tojikiston fuqarolari bemalol O'zbekistonga borib, yo'q bo'lsam O'zbekiston fuqarolari Tojikistonga kelib, chegaralar ochib, do'stona hozirda shartnomalar imzolangan. Albatta, bu narsalar juda ham yangilik bo'ldi va ko'p odamlarni ko'ziga yosh keladi. Oradan mana 10 yil o'tdi, deyarli bemalol hozirda odamlar Tojikistonga ham boradi, O'zbekiston fuqarolari Tojikiston fuqarolari O'zbekistonga boradi. Qisqasi, oldin Qirg'izistonda ham hozirda chegaralar ochilgandek, Tojikistonda ham xuddi shunday. Undan tashqari hozir juda ham qo'shaloq bayramlar bo'lyapti. O'zbekistondagi barcha show biznesdagi odamlar, yo bo'lmasam estrada yulduzlari Tojikistonga kelib, bepul konsertlar beryapti va yana bir yangilikni aytib o'tishdi. Men ijozat deb bildim. YouTube olamida birinchi reytingda turgan narsa Shavkat Mirziyoyevning Tojikistonga kelgani va o'sha konsert bergani rus YouTube'da birinchi o'rinda turibdi. Tasavvur qilyapsizmi? Bu ham albatta biz uchun reyting. 2018-yilda futbol, ya'ni O'zbekiston futboli birinchi reytingga chiqqan edi va ikkinchi marotaba hozir biz birinchi o'rinda turibmiz. Ikkinchisida ham Shavkat Mirziyoyev Tojikistonga kelgan. 2018-yil juda ham bizga omadli kun bo'ldi. Lekin kommentariyada ko'rdim, ko'p odamlar, provokatorlar, yo'q bo'lmasam natsistlar deymiz, ular ham yozishibdi, tipa bir qakta yomon gaplarni, lekin ularga biz e'tibor bermaymiz. Har holda ushbu videorolik 4000 dan oshiq like, hozirda juda ham ko'p like yiqqan bo'lsa kerak. Men sizlarga buni xabar berishimdan maqsad juda ham quvonchli xabarlardan bittasi. Hozirda bepul konsertlar va o'yin, kulgu, bayram bo'lmoqda u yerda. Tez kunda Navroz bayramini ham kutib olamiz. Tojikiston fuqarosi, O'zbekiston fuqarosi, Qirg'iziston fuqarosi do'stona bitta joyda o'tirib sumalay qilishadi. Birgalikda hozir chegaralar ochiq, xohlagan joyiga o'tib, xohlagan qarindoshinikida sumalaklarni qilishib, bemalol mazada. To'g'risini aytsam, ketib qolgilarim kelyapti. Lekin Tojikistonda hozir bizni ko'rayotgan, O'zbekistonda bizni ko'rayotgan, Qirg'izistonda turib bizni ko'rayotganlarga juda ham havasim kelyapti. Sizlarga kattakon rahmat. Shunday kimga rahmat deyapman? Shunaqa bizni O'zbekiston davlatini prezidenti, Qirg'iziston davlatini prezidenti, Tojikiston davlatini prezidenti shunday imkoniyatlarni yoshlarimizga yaratib beryapti. Hozirda mirniy jiteli, ya'ni tinchlik, osoyishtalik suraversin. Hech qachonda bir u bu davlatlarda chegaralar yopilib qolmasin. Faqatgina tinchlik bo'lsa, bizni yoshlar qanot qoqib parvoz qilishadi. Hozirda yangiliklar shu edi azizlarim. Agarda o'zingizning fikringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldirasiz degan umiddaman. Bizni videorolikimiz o'z yakuniga yetdi. Uzbom TV kanaliga obuna bo'ling. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.